Assalamu alaikum dostlar. Bugün biz sizler bilen ötken dersin bir vasıta devam bolgan. Ötken ders gördük. Renin angiotensin intizimi. Yani renin bu büyüreklerde işlep çıkarılıyor. Garmon soplanadı. Yani fermin vazifesini beceriyor garmon. Şimdi hudu şu büyüreklerden başka garmonlar ham ajralıp çıkardı. O birinci derste görüyorduk. Regulat yani başkarış funksiyasını beceriyor garmonla işlep çıkarılıyor. Hudu şu garmonlar hakkında birma bir tanışıp çıkamaz. O zaman bu garmonlar, kaysi garmonlar. Birinci görüşümüz mümkün. Büyüreklerde bu asasi strukturayı birliği boyunca bu nefron. Nefron tüzeleşir. Bu tüzeleşir demeye gerek? Tüzeleşir demeye gerek ki şu garmonlar şu nefronun türlü hal kısımlardan ajralıp çıkar. Birinci oranda eritropoyetin. Eritropoyetin bu asosiy eritropoyezni regulyator garmoni hisoblanadi. Ya'ni eritropoyez jarayonini boshqarib beradi. Bizda bu glikoprotein hisoblanadi. Bu kislorodga miqdoriga bog'liq holda ishlab chiqariladi. Ya'ni o'sha to'qimalarda kislorod kam bo'lganda shu kislorodga bo'lgan ehtiyoj ortadi. Ya'ni gipoksiya holati yuzaga keladi. Gipoksiya holati yuzaga kelganda eritropoyetinni sintezi oshadi. Endi eritropoyetin bu o'zi proksimal kanalchalarni shu yerdagi orasida joylashgan hujayralardan hosil bo'ladi. Hujayralardan hosil bo'lib bu to'planmaydi. Ya'ni nima degani bu to'planmaydi? To'planmasligi shuki, u ishlab chiqarilgandan so'ng to'g'ridan to'g'ri qonga tushadi. Ya'ni u agar organizm gipoksiya paytida bo'lsa, ko'p miqdorda ishlab chiqarib, to'g'ridan to'g'ri qonga tushib turadi. Agar normal holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni unda gipoksiya emas, shu organizm hujayralari tarkibida kislorod normada yoki normadan ortiq holat yuzaga keladigan bo'lsa, u eritropoyetin sintezi kamayib boradi. Ya'ni kam miqdorda ishlab chiqarilib, to'g'ridan to'g'ri qonga tushib turadi. Va bu to'planmaslik holati kuzatiladi. Endi keyingi garmonimiz bu trombopoyetin. Bu eritropoyetinga o'xshagan garmon hisoblanadi. Bu trombositlarni hosil bo'lishini stimullar berish vazifasini bajaradi. Shu buyraklarda hosil bo'ladi. Keyin yana bir ma'lumot eritropoyetin haqida. Eritropoyetin bu chaqaloq bola homila davrida asosan jigarda hosil bo'ladi, lekin tug'ilib уже bola rivojlanish davomida asosiy shu buyraklarda hosil bo'ladi. 90% miqdori eritropoyetin 90% miqdori buyraklarda hosil bo'ladi. Bundan tashqari oz miqdori jigarda va bundan tashqari miyada ham hosil bo'ladi. Lekin miyada hosil bo'lgan eritropoyetin bizda qon orqali gematoensefalik baryerdan o'ta olmaydi. Shuning uchun u miyada o'zini funksiyasini bajaradi. Ya'ni u mahalliy tarzda o'z vazifasini bajarib, o'sha neyropeptid hosil bo'lishini stimullab beradi. Ya'ni miyani o'zini faoliyatida ishtirok etadi. Miyada kislorod yetishmaganda shu kislorodni u yerda shu kislorod hosil bo'lish vazifasini bajarib beradi. Endi kalsitriol bu ham proksimal kanalchalarda hosil bo'ladi. 1,25 digidroxolikalsiferol deb nomlanadi. Ikkinchi nomi asosiy vazifasi kalsiy va fosfat almashinuvida qatnashish vazifasini bajarib beradi. Endi bundan tashqari distal kanalchalarda urodilatin degan modda ajraladi. Bu asosan shu natriy reabsorpsiyasini kamaytirib beradi. Ya'ni distal kanalchalarda natriy reabsorpsiyasini kamaytirib, koptorsi filtratsiya tezligi, ya'ni KFC'ni orttirib beradi va organizmdan shu suv va natriyni chiqib ketishini oshirib beradi. Ya'ni diurezni oshirib berish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari Kloto degan yangi shu garmon bor ekan. Bu asos ham distal kanalchalarda ham proksimal kanalchalardan sintezlanadi. Distal kanalchalarda kalsiy reabsorpsiyasini oshirib beradi. Ya'ni kalsiy reabsorpsiyasini oshirib, shu organizm mineralizatsiya jarayonida ishtirok etadi. Bundan tashqari proksimal kanalchalarda fosfat reabsorpsiyasini kamaytirib beradi va
fosfatlarını sidik orqali chiqib ketishini ta'minlab beradi. Ya'ni ko'p miqdorda kerak va fosfat organizmga ko'payib ketsa chiqib ketishini ta'minlab beradi. Bundan tashqari bu 1,25 gidroksixolekalsiferol sintezini kamaytirib berish funksiyasi ham bor. Bundan tashqari insulinni ta'sirini kuchaytirib berish vazifasini bajaradi. Agar tanqislik yuzaga kelgan bo'lsa, qarilik tezlashadi, ya'ni qarilik kasalliklari, ateroskleroz kabi shularni rivojlanishini tezlashtirib yuboradi. Bundan tashqari keyingi gormonimiz kinin gormoni hisoblanadi. Kinin bu kininogendan kallikrin ta'sirida hosil bo'ladi. Asosan beta retseptorlar orqali vazodilatator, ya'ni qon tomirlarini kengaytirish vazifasini bajarib beradi. Suv tuz sekretsiyasini oshirib berib, organizmda shu diurezni ko'paytirib beradi. Bundan tashqari, u o'zining vazifasini bajargandan so'ng kinaza 1 va kinaza 2 fragmentlariga parchalanib ketadi. Bugun yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarim shulardan iborat. Hatto kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'qishlarda, ishlarda omad zafarlar tilab qolaman.